Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana gullar bayramimiz ham boshlandi. Mana bugun 5-kun. Oldinroq obzor qila olmadim. Ozgina vaqtimiz bo'lmadi, ishlarimiz ko'payib. Mana bugun sizlar uchun alohida obzor qilib bermoqchiman. Gullarimiz narxlari, qanaqa turdagi gullarimiz bor. Bir boshdan mana ko'rsatib o'tamiz. Sekas gullarimiz, местный o'zimiz mana benjaminlar, geran gullarimiz, har xil turdagi gullarimiz bor. Sekaslarimiz mana shu katta-kattalari 150 ming so'mdan. Katta kichikligiga qarab hozir yana boshqachalari ham bor, ularni ham video davomida ko'rsatib o'taman. Geranlarimiz mana 10 ming so'm. Kichikroqlari bor, 5 ming, 6 mingligi ham bor ekan. Benjaminlarimiz mana 6 ming so'm, 7 ming so'm, juda ham arzon. O'zimizning местный gullar juda ham arzon bo'lib ketgan. Mana bu tomonda begoniyalar, begonia mason. Mana geranlarimiz, kichkina geranlar. Kalis gulimiz, bizni xalq tilida bargi tomosha deyishadi. Begonia mason. Adashmasam bular 15 ming so'm, 20 ming so'mdan. Mana keyingi gullarimiz ana Xitoy gullari. Bu joyda sanseviyerlarimiz kattasi. Klon gulimiz. Klon gullarimiz 100 ming so'mdan. Sanseviyerlar 120 mingdan 1 metrlisi. Singoniumlar. Singoniumlarimiz hozir narxini so'rab aytaman. Singoniumlarimiz 60 ming so'mdan ekan. Sanseviyerlarimiz mana 70 mingdan, idishi bilan chiroyli. Keramический idishlarda. Mana antiurumlarimiz 130 mingdan, kattalari 70-80 santimetrliklari. Bu yil ancha arzon gullar. Antiurumlarimiz mana kichikroqlari bor. 80 ming so'm, 70 ming so'mligi ham bor. Bambuklarimiz mana 80 mingdan. Har xillari bor. Xo'p, ayol baxti gullarimiz mana. Bular ham 70 ming so'm. Aglonemalarimiz. Bular 120 mingdan. Mana azaliyamizning kattasi nech pul ekan? Azaliyaning kattasi 420 ming so'm. Hop, keyingi gullarimiz mana o'zimizning местный gullardan begoniyalar. Begoniyalarimiz mana 15 mingdan ekan. Qora baglisi, yirik baglisi. Siklamenlar. Siklamenlar nech puldan ekan? 12 ming. Fiyalkalarchi? Ya 12 ming so'mdan ekan. Har xil ranglari bor ekan. Mana qora shahzodalarchi? Geranlarchi? Jupi 15 ming ekan geranni. Qora shahzodalarimiz 10 ming so'm. Mushkambar gulimiz. Mushkambar nech pul ekan? Mushkambarlar 15 ming so'mdan. Zo'r, mana shunaqa holatda gullaydi. Hidi juda ham shirin bo'ladi. Odam juda ham gavjum, mana ko'payib boryapti sekin-sekin. Ikkita tomon to'la gul. Xohlagan turingizdan topsangiz bo'ladi. Mana kaktuslarimizni har xil turdagisi. Kaktuslarimiz 15 ming so'm, 10 ming so'm, 35 minggacha ekan, xullas har xil turlarga qarab. Qanaqa ulanganlari ham bor. Xo'p, mana adenium gullarimiz. Adeniummi?
Bular 25 mingdan 50 ming, 60 minggacha bor ekan. Pipiromiyalar 15 ming so'm, 10 ming so'm. Pipiromiyani yana bir boshqa turi. Bular ham 10 ming so'mdan ekan. Mana oq baglisi, pyostrisi. Bular ham 10 ming so'm. Kaliuslarimiz jupi 15 ming so'mdan ekan. Begonya Rex deyishadi buni. Xoldor begonya. Bular ham 10 ming so'mdan. Mana uzayadigan geranlarimiz. Bular ham 12 ming so'm, 15 ming so'mgacha ekan. Bular uzayib o'sadigan. Mana begonyalarimizni shu Gollandiyadan urug'ini olib kelib shayda chiqarishgan buni. Bular 10 ming so'mdan ekan. Mana bayram munosabati bilan arzonroq berishyapti. Barglari katta-katta, yirik bo'ladi, chiroyli. Qora bagli va yashil baglisi bor. 10 ming so'mdan ekan. Mana gortenziyalarimizni ko'chatlari. Ahromjon aka, gortenziyalar nech puldan-da? Gortenziyalar 50 ming so'm. 50 ming so'mdan ekan. Ozgina qimmatroq ekan narxi. Lekin sorti zo'r, o'zimizda yetishtirilgan bu. Chetdan kelmagan, o'zimizda iqlimda o'sgan. Mana kaktuslarimizni har xil turi. Bular ham 10 ming so'mdan 35 ming, 40 minggacha bor ekan. Ajoyib shakllilari bor. Mana o'tgan yillari juda trendga chiqqan gullarimizdan tasbih gul deyshadi mana. Bular 20 ming so'm ekan. Mana kaktuslarimiz gullayapti. Judayam bir-biridan ajoyib chiroyli kaktuslar. Mana o'sha mashhur 65 yoshli kaktus. Mana bir mo'jizaviy gullarimizdan uyatchan gul deyshadi. Mimoza o'zi kitobdagi nomi. Yani bagini ushlasanglar yumilib oladi. Uyatchan gul deyshadi, xalq qiladi. Bagini ushlasangiz bu yumilib oladi. Juda ham ajoyib gullardan bittasi bu ham. Bu tomonda mana tuvaklarimiz. Mana gullar uchun har xil turdagi tuproqlar tayyor, mana torf, kisli torflar bor. Pachkasi adashmasam 5 ming so'm, 10 ming so'm. Mana vermikulit pachkada. Mana tuvaylarimiz. Tuvaylarimiz narxini hozir so'raymiz. Mana gullar uchun podstavkalar, bu o'zimizning mahsulot. Biz ishlab chiqarayotgan podstavkalar. Tuvaylarimiz 10 ming so'm, 15 ming so'm, 20 ming so'm. Har xil turlariga qarab. Mana orxideyalarimiz bor ekan. Kichkina idishchada, bo'yi 60 cm dan, bular 90 ming so'mdan ekan. Keyingisi mana ayol baxti va erkak baxti, antirum, spatsifirum. Ikkitasi bitta idishda ekan. Tagi bitta. Gidroponika uslubida ekilgan bular. Tagida suv bo'ladi. Bular 120 ming so'mdan. Mana guzmaniyamiz. Guzmaniyamiz ajoyib boshqacha gullisi. Bular 100 ming so'mdan ekan. O'tgan yilgi gul bayramida shular 150 ming so'mdan bo'lgan. Mana bu yil ancha arzonroq, 100 ming so'mdan. Mana 3 talilari bor, kichkinalari, va 90 ming, 80 ming so'mdan. Bitta idishda 3 tadan ekilgan. 80 ming so'm, 90 ming so'mdan. Guzmaniyalar kattalari, bitta idishda 3 tali kattasi 150 ming so'm.
Aglanyamalarimiz. Aglanyama red qizil ranglisi. Bu aglanyamalarimiz 100 ming so'mdan. Ikkitalik ekan bular. Hammasi ichida ikkitadan ekan. Bo'lib eksa bo'ladi. Arokari archalarimiz 200 ming so'mdan 250 ming so'mgacha bor. Bo'yiga qarab, katta kichikligiga qarab. Bansaylar, mana bansaylarimiz 400 ming, 500 ming, 1 milliongacha. Mana guzmanyalar. Guzmanyalarimiz 100 ming so'mdan. Bambuklar mana. Bambuklarimiz 150 ming, 120 ming. Kaktuslarimiz ham kattalar 200 ming so'm, kichikroq 150 ming so'mdan. Bambuklar 350 mingdan ekan. Seykaslar mana 150 mingdan. Kattalari mana 700 ming, 500 ming, 800 minggacha ekan. Mana kattalar 800 ming so'mdan ekan. Bo'yi 1 metrdan baland, 1,5 metrgacha bor. Har xil turdagisi bor. Antirumlarimiz lolaliklari. Antirumlarimiz lolalilar 130 ming so'm, 120 mingdan qilib berishyapti ekan. Bir-biridan juda ham chiroyli, ajoyib antirumlarimiz. Dratsenlarimiz, Dratsena kompakta, 3 talisi. Bu 250 ming so'm ekan, 3 talisi. Mana idishi ham juda ham chiroyli. Mana sukulentlar. Sukulentlarimiz 70 ming so'mdan. Juda ham ajoyib, bunaqa prujinaga o'xshaydi. Adeniumimiz 80 ming so'm. Antirumlarimiz mana kichkinalari, bo'yi 35-40 cm. Bular 80 mingdan, 70 mingdan qilib berilyapti. Guli katta, lekin mayda gulli emas. Mana 50 cm-ligi bor. Bular 100 ming so'mdan. Zamiya gulqiz. Zamiyamiz 120 ming, 100 ming so'mdan berilyapti. Antirumimiz mana kattasi gigant sorti bu. 80 cm-lik. Bular 120 ming. Kalatayamiz 120 ming so'm bu ham. Mana aglanyamamiz yana bir ajoyib sorti. Ichida juda ham ko'p, 5-6 ta chiqadi bo'lsanglar. Ya 100 ming so'm. Har xil turdagi dorilar, tuproqlar, mana lak. Ko'pchilik so'raydi shuni. Gullari bargini yaltiratish uchun sepiladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi mana shu. Lak bu Gollandiyaniki, yaxshisi, eng yaxshisi, tozasi bu. Bular 140 ming so'mdan. Mana sepib ko'rsataman. Bargini yaltiratish uchun. Juda ham chiroyli yaltirab qoladi baglari. Ko'pchilik gullarimning bagini qanaqa qilib yaltiratsam bo'ladi deb so'rashadi. Aynan mana shu bag shunga yordam beradi. Bugun villalarimiz mana juda ham chiroyli gullab o'tibdi. Bugun villalarimiz 30 ming so'm, 40 ming so'm, 100 ming, 200 ming, 300 minggacha bor ekan. Mana har xil turdagilar.
Kattalari mana ajoyib shakl berib qo'yishgan. Ko'chatlari ham bor. 15 ming, 20 ming. Mana oq rangliklari bor. Juda ham ajoyib chiroyli gullagan. Gullar uchun podstavkalar. Bu o'zimizni mahsulotimiz, o'zimiz joyimiz. 300 ming so'm, 350 ming so'mdan 5 taliklari. Mana katta to'rt burchagi 600 ming so'm. 10 taligi 550 ming. Mana 14 taligi bor 800 ming.